Assalomu alaykum ayi kanalimiz a'zolari mehmonlariga. Mana va nihoyat biz Qirg'izistonga yetib keldik. Mana gazablok ishlab chiqaruvchi liniya ishga tushyapti, xudo xolasa. Mana bu yerda otlar yuribdi mana. Avtomatriska. Montajini qilyapti avtomatriskani avtomat holatda. 35 ta qolib qo'yilgan liniyani o'zlari tayyorlashdi, o'zlarida bordi, kengaytirishyapti. Biz qoliblari bilan avtomatriskalarini qilib berdik. Qirg'izistonda Alabuqa rayonigamiz. Xudo xolasa. Kimga mashina qastanovlar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Tayyorlab ustanovka qilib beramiz. Mana avtomatriskamizni ishga tushirib harakatidamiz. Liniya qilishdi o'zlari. Bergani gazablok qolblardan 35 tuk berganmiz xudo xolasa. Qoliblarimizning narxi 350 dollardan turadi bittasi mana. Qoliblarni o'zini eski qoliblari bor ekan, yog'ochdan qilib foydalanishgan ekan, qanchadir muddat ishlatishgan, endi yaxshi ishlagan. Endi xudo xolasa bizda qoliblarni olishib, o'zlarini qoliblarini tashlashibdi. Mana mikserlari, buni o'zlari yasashgan ekan. 3-4 yil oldin yasashgan, 3-4 yildan beri foydalanishyapti ekan. Suv bochkalarini qilishgan o'zlari. Suv ustigami. Semen bilan qumni mamiga tashab ko'tarib olishar ekanda. Mana bunaqa qolib bo'lgan mana eski qoliblarni apalovka qilib ishlatishyapti. O'sha mana. Mana shu liniya mana. Alloh o'zingizga shukr. Mana bu otlar mana. Bu Qirg'iziston Olabuqa Jallobod rayoni Olabuqa ekanda otlar yuribdi mana mazza qilib yaylovda yaqinda xudo xohlasa ishga tushadi biz ishga tushganda bu yerda bo'lmaymizu mana bu alyuminiy pudra mana bu tepadagi fibra shakli mana bu fibra deydi o'zini tuki bor qo'shiladigan mana shunaqa fibra ham qo'shiladi bu Qirg'izistonda. Xullas mana shunaqa liniyalar, zavodlar, sexlar kimga kerak bo'lsa, ekran tagida telefon raqam bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. Yasab, bu bor ustanovka qilib beramiz, kelishilgan holda hammasi narxi. Bu yerda bu relslarni o'zlari tayyorlashdi, o'zlari qo'yishdi. Biz faqat qolibni berdik, avtomatriskani yurg'izib berishni o'rganib qilganmiz. Avtomatriskani yurg'izishga keldik mana Qirg'izistonga, xudo xohlasa. Qoliblarimiz uchlik listdan bo'lgan hammasi. Profillarimiz 2-1lik profil hammasi. Mana shunaqa gaplar xullas. Mana shunaqangi zavodlar kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Qilib beramiz inshaalloh, xudo xohlasa. Hammaning ishlari yuribdi. Kanalga bittadan obuna bo'lib qo'yasizlar. Like tugmalarini tirsalatib qo'yasizlar.